Men seni ko'ryapman. Do'stlar, mana shunaqangi o'zini ko'rsatadigan aynaga hamda bitta knopka bilan sensorli yonib o'chadigan bonus qilib berishadi. Undan tashqarida mana bu yerda 3 xil цвет i yonib o'chadigan, ikkita termosi, bitta yasanadigan, bitta shkafi bilan bonus sifatida eng asosiy uyingizgacha доставка dan mutlaqo bepul. Bunaqangi narsasini bonus qilib berishadi. Undan tashqarida ko'taradigan bo'lsangiz, do'stlar, ombori ham o'zi bilan birgalikda bo'ladi. Yana nimasi kerak? 3 yilgacha garantiya berishadi. Ag'ana bag'ana bemalol ishlasang bo'ladi. Yana bitta bosib qo'yadigan bo'lsang, shunday holatda tushadigan bo'ladi. Narxi mana shu ko'rib turgan bor yo'g'i so'mga pishadigan bo'lsa 12 million so'm, ya'ni 1000 dollarga qilib berishyapti. Agarda kapalak fasondan kerak deydigan bo'lsang, do'stlar, kapalak fason необычный holatda. Buni narxi 750 dollar ekan, do'stlar. Undan tashqarida, do'stlar, yana high fasonda juda необычный holatda bo'layotgani bor. Buni narxi keladigan bo'lsa, atiga 1050 dollar ekan. Yakkali bo'ydoqlar uchun kerak deydigan bo'lsa, bularda ham yakkali holatlar bor. Rosa tiniga chiqqan panda fasonimiz bor, do'stlar. Buni narxi super narxli, atiga 650 dollar. Pastki nomerga aloqa chiqaversa, kimga shunaqa premium klassdagi oshxona, yotoqxona mebellari kerak bo'ladigan bo'lsa, pastki nomerlar kutamiz.